Assalomu alaykum. Kanalim a'zolari, Safiya taomlari kanaliga xush kelibsiz. Mana Qashqadaryoda oppoq qor, hamma joy qor bilan qoplangan. Quyosh ham chiqib turibdi, mana bugun eriydi, xudo xohlasa. Mana hurmatli kuzatuvchilar, bugun sovuq kunlarning birida men sizlarga qishki taomlarimizdan biri, ishtahani ochadigan laxcha taomini tayyorlab bermoqchiman. Ko'rsatib beraman sizlarga. Mana azgina 2 bo'lak go'shtdan foydalanaman. Hali tilligimda borish ekan. Agar sizlarda bo'lsa, ko'proq solishingiz mumkin. Qaylasini tayyorlab olamiz birinchi laxchamizni. Bizda laxcha to'ppa deyishadi. Endi sizlarda qanaqa bilmadim. Qozoqlarda shilpildoq. Kubik shaklida qilib, qo'shamizni to'g'rab olamiz. Mana endi 2 dona piyozimizni yaxshilab buni ham kubik qilib to'g'rab olamiz. Mana hurmatli ibikalari, qaylamiz uchun kerakli narsalarimizni to'g'rab oldik. Gazimni yoqib, skvoratkamni qo'yib oldim. Mana menda mana bunaqa charvi yog'i bor edi. Men o'sha charvi yog'idan foydalanaman. Qaylamizni mazasi yana ham shirin bo'lishligi uchun eritib olaman. Mana yog'imiz sekin-sekin erigandan keyin go'shtni solib olamiz. Yaxshi aralashtirib, go'shtni qavirib olamiz. Mana go'sht azgina qovurilgach, ustidan piyozimizni ham solib, yaxshilab qavirib olamiz. Qaylamizga mana salat vetoz, bitta qoshiqda alikashni, chumor, ziravorlar mana aralashmasi ko'rib turganingizdek, bitta qoshiq soldim. Endi tabga ko'ra kamroq tuz solaman. Ko'plar sho'rroq yeksa kelganlar ko'proq soladi. Bizda ozgina kamiyimiz tuzi. Kichkina qoshiqchada kamgina sosiyalar ham bo'ladi va yaxshilab aralashtirib olamiz. Piyozimiz yaxshilab qovurilib olguncha skvoratka qizi qopqog'ini qo'yib, ozgina dimlab qo'yamiz. Mana bekajonlar, qaylamiz tayyor. Olovimizni o'chirib qo'yamiz. Qaylamizni ustini yopib, savdishga qo'yib qo'yamiz. Qaylamizning hidlari ajoyib. Endi laxcha ovqatimiz asosan chakki kerak bo'ladi ko'proq. Men mana 500 gram chakki soldim idishimga. Endi sovuq suv solib suyultirib olaman. Ozgina-ozgina solib sovuq suvimizni chakkimizni suyultirib olamiz. Qashqadaryo tomonlarda chakki deyishadi. Endi boshqa viloyatlarni bilmadim. Toshkentda ko'proq so'zma deyishardi. Bizda chakki deymiz. Mana qadig'imizni o'rtacha suyuqlikda suyultirib oldik. Endi buni chetga qo'yib qo'yamiz. Videoni qoldirmasdan oxirigacha kuzatsanglar, qatig'ini ovqatimizga qaysi jarayonida ishlatilishini ko'rib olasiz. Bitta qozonchamga 2 litr suv solib, gazim tekin yoqib qo'ydim kattaroq qilib. Endi suvimiz qaynaguncha xamirimizni tayyorlab olamiz. Laxchamizni xamiri uchun 300 gram un va bitta qoshiq tuz solib olaman. Tuzda ozgina ko'proq solsanglar, xamir ezilmasdan chiroyli chiqadi. Va ozgina-ozginadan iliq suv solib, xamir qorib olaman. Bu
mana xamirimiz tayyor. Xamirimizni kichkina zavalacha qilib ustini yopib qo'yamiz. 10 daqiqa tindirib qo'yamiz. 10 daqiqadan keyin xamirimizni ochib, yoyib olamiz zavalachamizni. Unimizni nazgina-nazgina sepib, chiroyli qilib yupqa qilib yoyib olamiz. Endi xamirimizni kichkina-kichkina qilib kesib olamiz. Endi kesib olamiz. Mana shunaqa qilib to'g'ri burchak qilib kesib olamiz. Sovimizga kesib olgan xamirimizni bittalab solib chiqamiz sovimizga. Mana endi yaxshilab aralashtirib olamiz. Mana ovqatimiz chiroyli bo'lib qaynadi. Endi sitka yordamida to'g'ramizga sizib olamiz. Laqcha ovqatimiz tayyor. Endi bo'yi suyultirib olgan chakkimizga ozginagina tuz tashlab olamiz. Bo'yi tuz solmagandim. Yaxshilab aralashtirib mana endi ovqatimiz ustidan qatig'imizni qo'yib chiqamiz. Shunaqa mazali, shunaqa shirin ovqat bo'ladi. Qoshiq bilan qatiqlarini chetlariga yoyib olamiz ovqatimizni. Mana endi boya tayyorlab olgan qaylamizni chiroyli qilib ovqatimiz ustiga qo'yib olamiz. Juda ham mazali, juda ham shirin, ishtaha ochadigan ovqat bo'ladi. Ko'rinishlari ham ajoyib. Hurmatli YouTube kuzatuvchilari, erinmasdan mehnatimni qadrlab videoni oxirigacha tomosha qilganingizlar uchun rahmat. Agar sizlarga bu retsept yoqqan bo'lsa, marhamat tayyorlab ko'ringlar, oilangizdagilarni xursand qilinglar mana. Juda ham chiroyli, ishtaha ochadigan, barchangizga yoqimli ishtaha tilagan holda keyingi videolarda ko'rishguncha deb qolaman.